Assalomu alaykum, qadrli obunachilar. Sizlar uchun yana bir video обзор imiz. Soatiga 40 kilodan 80 kilogacha chiqaradigan 1x1 bitta shinakli qurut apparatimiz haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Akalar, ushbu qurut apparatimizga qo'shib beriladigan narsalarimiz ichida 4 ta насадка si, bitta kompressori, 6 oy garantiya kitobcha qo'llanmalari bilan qo'shib beramiz. Akalar, ishlash jarayoni haqida ma'lumot berib o'tib, yana bir video обзор da ko'rsatib o'tamiz. Lazer qismimiz, ushbu lazerimizga qolipimizdan chiqyap turgan suzmamizni lazerimiz ko'rib, pichoqqa buyruq beradi. Grammiga moslab uzib beradi. O'zlaring xohlagan grammlaringga moslab qo'yib yuborishlaring mumkin. Qurutimizni mana chiqish holatini ko'rishlaring mumkin, akalar. Katta grammdagi qurutlarimiz, aka. Ana ko'rishlaring mumkin. Mana bu yerda 2x2 ikkita shinakli soatiga 150 kilodan 200 kilogacha chiqaradigan qurut apparatlarimiz ham bor. O'zlaringni xohish va istaklaringga qarab xohlagan narsalarni yasab berishimiz mumkin. Bu yerda press apparatimiz bor, akalar, ko'rishlaring mumkin. Мешалка larimiz bor, hammasi kelishilgan narxlarda. Bo'lib to'lash imkoniyati yo'q bizda, akalar. Bank xizmati faqat Vodiy taraqqiyot orqali olishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.